Zamonaviy texnologiyalardan keng foydalanish bugun har bir soha taraqqiyoti uchun muhim. Xususan qishloq xo'jaligida ham. Sirdaryo viloyatining Sayxunobod tumanida tashkil etilgan seminarda paxta urug'chiligi, agrotexnika, biostimulyatorlarni qo'llash, hududning tuproq va iqlim sharoitlariga mos samarali sug'orish tizimlariga oid yangicha yondashuv va takliflar o'rganildi. Davlatimiz rahbarining joriy yil 7-iyuldagi paxta hosildorligini oshirish, paxta yetishtirishda ilm va innovatsiyalarni joriy qilishning qo'shimcha tashkiliy chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori soha xodimlari uchun yangi imkoniyatlarni taqdim etmoqda. Jumladan, Sayxunobod tumanidagi Politex Sirdaryo mas'uliyati cheklangan jamiyati joriy yilda paxta hosili uchun 10 ming gektar maydonda 5 xil g'o'za navini ekdi. Klasterga qarashli korxonada paxta xomashyosi chuqur qayta ishlanadi va tayyor mahsulot xorijga eksport qilinadi. Sohaga yangi innovatsion texnologiyalarni joriy etish maqsadida klaster tomonidan amalga oshirilgan ishlar chuqur o'rganildi. Hozir asosiy maqsad mana shu paxta hozir ayniqsa rivojlanish fazasida. Mana shu rivojlanish fazasida joylarga chiqib klasterlarimiz, tajribali klasterlarimiz tarafidan qanday tadbirlar amalga oshirilyapti va bu tadbirlar paxtachilikda to'g'ri yo'lga qo'yilganmi degan xulosani chiqarish. Qator ijobiy tajribalar bor Sirdaryoda. Yangi navlar olib kelib joylashtirilgan, oldin ekilmagan navlar va bularni qanchalik tuproq iqlim sharoitlariga to'g'ri kelyapti degan savollarni qo'ydik. Mana hozir tavsiyalarni berib ketyapmiz. Tahlillar shuni ko'rsatmoqdaki, ilm fan bilan amaliyotning uyg'unligi yaxshi samara beradi. Klaster tomonidan ekilgan Buxoro 102, Sulton, Guliston, Ravnaq navlari kasalliklarga chidamli serhosil tekstil sanoati uchun mos keladi. Ayniqsa 72% maydonga ekilgan Buxoro 102 va Sulton navlari ildiz tizimi yerga chuqur ketishi, janubiy hududlarga moslashganligi, ko'sak pishib yetilishi yozning issiq mavsumiga to'g'ri kelish kabi xususiyatlar bilan alohida ajralib turadi. Lekin shu bilan birga suvsizlikka chidamli Niso va Genofond paxta navida ham ko'plab ustun jihatlar mavjud. Shu bois mazkur navni ham sinovdan o'tkazish takliflari berildi. Optimal eng maqbul sug'orish tizimi, sug'orish rejimi qanaqa bo'lish kerak, qaysi mineral o'g'itlar, organik o'g'itlardan qanday qo'llash kerak, qachon, qaysi vaqtda, bunda tuproqdagi NPK miqdorini nisbati qanday maqbul tarzda hisobga olish kerak, yoki mana biz hozir ko'rdik, paxta dalalarida zarar kunlar bilan zararlangan shularni qanaqa bartaraf qilish mumkin, bunga qaysi samarador mikrobiologik preparatlarni qo'llash kerak paxtani hosildorligini oshirish uchun va shu yo'nalishdagi tegishli tavsiya ishlab chiqiladi va chuqur o'rganishlar asosida keyingi yil uchun har bir hududda, har bir konturlar kesimida eng maqbul navni joylashtirish bo'yicha ko'rsatma ishlab chiqiladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi paxtachilik kengashining tashabbusi bilan qishloq xo'jaligi sohasida ko'p yillik tajribaga ega 200 nafardan ortiq olim va mutaxassislar paxtachilik yo'nalishidagi ilmiy tekshirish institutlari va tashkilotlar bugun respublikamiz bo'yicha o'rganishlar olib bormoqda va ishchi guruhlarning tahlillari asosida zarur tavsiyalar ishlab chiqilmoqda.